Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekiston hududida hozirgina 4 ballik zilzila sodir bo'ldi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Favqulodda vaziyatlar vazirligi seysma prognostik monitoring respublika markazi xabar qilishicha, 5 yanvar Toshkent vaqti bilan 19:25 Afg'onistonda zilzila sodir bo'ldi. Zilzila koordinatalari 36.34 gradus shimoliy kenglik. Zilzila epitsentri Toshkentdan 562 km janubiy sharqda. Zilzilaning O'zbekiston hududida sezilish kuchi Surxondaryo, Farg'ona, Jizzax, Sirdaryo, Samarqand viloyatlarida 4 ball. Andijon, Qashqadaryo, Namangan, Toshkent, Navoiy, Buxoro viloyatlarida 3-4 ball bo'lgan deyiladi ma'lumotda.